Assalomu alaykum, hurmatli Kaliforniya yomg'ir chuvalchangi va Begons biznesga qiziqgan o'rtoqlar. Inshaalloh Begonslarimizga klientlarimizga taxlayapmiz. Ana shunday o'ta sifatli 100% gran holatda Begonslarimiz tayyor bo'lgan. Inshaalloh mana bunday to'dalab ilash jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. O'ta sifatli 100% gran shaklda Begonslarimiz tayyor bo'lgan. Qiziquvchi o'rtoqlar, like tugmachalarni bosib qo'yamiz. Kim shu biznesni boshlamay turgan bo'lsa, bemalol boshlashi mumkin. Shunday asfoya joylarga archalar tayyorlaganmiz. Inshaalloh qiziquvchi o'rtoqlar bo'lsa, o'rgatish mutlaqo tekin. Mana o'ta sifatli Begonslar tayyor bo'lib, granula shaklda shag'illagan. Qiziquvchi o'rtoqlar, like tugmachalarni bosib qo'yamiz. Mana shunday o'ta sifatli Begonslar qanday tayyorlanadi, chuvalchani qanday ko'paytiriladi, sirlarini o'rgatamiz. Oddiy mol go'ngidan yiliga bemalol oilaga yaxshigina daromad qilish sirlarini o'rgatib o'tamiz. E'tiboringizga rahmat. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar.